Judayam chiroylimanda. Hozir Mohiycham, Asalcham, o'zim qilib. Bo'pti. Ishqilib shu Roni akam bilan umrim o'tib ketmasa bo'ldida. Tushunmadim, tushunmadim. Voy, Roni aka, kelib qoldingizmi? Man bilan, ya'ni Ronni bilan umr o'tkazmoqchi bo'lmagan yagona ayol. Yo'q, siz noto'g'ri tushunyapsiz. Men siz bilan oila qurishni orzu qilyotgandim. Ha, unda yaxshi. Bo'lmasa mana bu qo'limdagi iPhone bor-u. Natasha, Sveta, Irichkaga ketib qolishi ham mumkin. iPhone deysizmi? Mangami? Yo'q, ammangga. Конечно, sanga. Voy, Roni aka, mangami? iPhone oldingizmi? Telefonim buzilib qolganini bilib, iPhone olib kelibsizda menga. Albatta sanga-da, jonidan. Bilasan-u, ABS yaxshi ishlamaydi, texnический problemalar. Rahmat, xursand bo'ldim. Bizayam bir свидание qilaylik, общение печенье qilamiz-da. Ani kuni olib bergan ko'ylagim bor-u, yarashuvdi sanga. O'shani kiyib chiqsang, романтический ужин ga olib boraman, jonidan. Bor. Xo'p.